Viloyatlardan kelib juda ko'p odam kirishardi. Masalan, kuniga bilmadim 150 tami, 200 tami, 300 tami. Shuncha odam kirishardi. Ba'zi o'sha kun o'zimni ishimni, masalan, shu hunarmandchilik ishimni to'xtatishga majbur bo'ladim, degan juda ko'p odam kelardi. Shanba yakshanba kunlari. Mana shu yerda 20 yildan beri ishlab kelaman. Endi mana koronavirus boshlangandan beri hozircha bu yerlarga turistlar ham kelmay qo'ydi. Pandemiya. Uzr, mana shu miniatyurani boshlaganimda lokli qutichalar bo'ladi. O'shanga miniatyura chizib turistlarga sotganmiz. O'sha o'zimizning ustaxonada turistlar kelib ularni olib ketardi. Shu yerda men o'zim yasayman. O'sha turistlar kelib ham yasash jarayonida ko'radi, ham shu yerdan o'zlari sotib olishlari mumkin. Naqsh chizamiz. O'sha narsalarni Samarqandda ko'rinishlarini mana Registonda, Amir Temur maqbarasi, Shoh Uzunda, Bibi xonim, yana shunga o'xshash maqbaralarni namoyishini chizamiz. O'sha narsalarni endi istalikka chet davlatlarga olib ketishadi. Bu darajada pandemiya ketadi deb o'ylamagandim. Shu bir 2-3 oyda o'tib ketadimi deb o'yladim. Bronoydan o'zim endi ishga qo'l bormay qo'ydi, turistlar yo'q. O'sha bitta turist emas, o'sha o'zimizdan O'zbekiston bo'yicha o'sha mehmonlar kelishi yo'q, o'zimiz uyda o'tiribmiz. Uyda ha o'zimni bolalarim bilan ishladik, ancha ishlarni qildik, o'sha hunarmandchilik sohasida bir yangiliklar qildik. O'sha uchun keyin qarasak, jahonda pandemiya juda rivojlanib ketdi. Koronavirusdan kasallanish holatlari ko'payib ketdi. Keyin o'ylab qoldim. Endi bundan keyin bu yo'lda nima qilish kerak? Yana o'sha o'zimizni ularni boshladik. Faqat bitta narsa, buni man juda oldindan ham o'ylab kelardim. Faqat chetdan kelgan turistlar uchun emas, o'zimizni mana O'zbekistondagi aholi, o'sha xalqimiz uchun ham yaxshi-yaxshi narsalar ishlab chiqarishni o'ylardim. O'sha uylarimdan bittasi, masalan, o'sha karantin davrida yo'lga qo'yib oldim. Hozircha mana bir yildan beri shogird olganimiz yo'q, qarab bir yil bo'lib qoldi. O'sha uchun mana endi pandemiya sal bu mana bu korona degan kasalliklar ulardan ketgandan keyin yana yangi shogirdlar olib, o'shalarga ham hunarimizni, sirlarini o'rgatmoqchimiz. Shu paytgacha, masalan, shogird chiqarsangiz, ozgina shu haqida keyin